Tog'larni ko'ramiz. Hindiston tog'lari, bog'lari. Man Wow. oxirgi marta kanatga shu yoshligimda ana ochiq bo'lardi-ku. Faqat oldidan anaqa. O'shani o'shanda chiqqanman. Akam bilan. Necha yosh eding? Тапочка tushib ketmay, nima? Тапочка kiyib borganmisan? Chiroyliligini. Yaqinda anaqaga ham bor. Tezlashamiz endi. 1000ga qo'yamiz. Nimaga? Bir, ikki, uch, to'rt. Nimaga bor edik? Mana bu suvi zo'rligi. Chiqazaymi? Oynadan. Aji-ko'k. Daraxtlar. Hech nima yo'q. Maymunlar bordi. O, daryo. Zo'rligini. Pas Ya. Doston такой tushyapti.